Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan O'zplay kanali. Bugungi o'ynaydigan o'yinimiz Slender's House, ya'ni Slenderning uyi. Biz bugungi videoda maza qilib dam barcha muammo va problemalarni esdan chiqargan holda videoni ko'rib tomosha qilamiz. Ha do'stlar, o'yinni boshladim bunda. Har doimgidek oson varianti SC'da. I need to figure out the masters of Slender. Tushunman balim. Bolalar, o'yin haqida ozgina ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam, biz o'yinda 8 ta rasm yig'ishimizga to'g'ri keladi. Nima yerda edik? 8 ta rasm joylaymiz va bu yerda ichkarida rasm bor. Uni olamiz. Uzr, kalit bor. Uni olgandan keyin podvalda qocha ana bor. Podvalga kiramiz. Podval kalitini olib, podvalga kirib, podvaldan keyin Slender ana nima edi, oilasini rasmini tom olamiz. Menimcha shunday bo'lsa kerak, men bolalar. Adashmasam deydi, adashmasam. Oppalarini. Slender xaltini ishini boshladi. Eshik qulf deyapti. Shoptoli kalit top deyapti. Mana bitta kalit topdim. Birinchi rasm. Yaxshi, ishimiz o'ngdan kelyapti lekin. Voyloy, voyloy. Bu yoqloyki bolalar. Qolaring deyman agar Slender. Agar so'kinib yuboradigan bo'lsam, ayb men emas. Uzrasizlar. Bu yerda shaptal ham yo'q bolalar. I? O'rgimchak aka, bari mayli, mayli, mayli. Endi men bolalarga men ko'rishmoqchi edim, to'g'ri, to'g'ri. Qulf eshik. Bitta kalit kerak, bunga ham kalit kerak. Kalit topsak zo'r bo'lar bolalar. Kalit yo'q ekan, bor ekan. Kalit bu yerda kalit. Bu kalit to'g'ri, xatam yo'q-ku bu yerda bolalar. Kalitga bola bormi dedi. Bitta savol qiziqtiryapti. O'rgimchak haq ketib qoldi boya. Bu yerga kirdimmi yo'qmi? Ha, bu yoqqa kirganman. Meni pastga chiqaman, past ko'rak, tepa normal, tepani tozalab chiqdik ko'rib. Ay, eshik qulfi bu yerda, bu yerda ko'rdikmi? Yo'q, bu yerda ko'rmadik. Ha, mana 3-rasm. Ko'z ketganda bo'ldi, ko'z yo'q bizda, ko'ryapsizlarmi? Hech nima yo'qmi? Aha. Endi aytib bo'lmaydi, Slender xohlay payt kelib qolish. Aytdim-ku men, aytdim-ku men, bilmasam gapirmasam kerak. Bu Slender nas bostirib, nas bosganga o'xshab oyoq tagidan chiqib qoladi-da palakat. Slender qayerlarga borgan bu? Va, qayerga keldik biz, qayerlarmiz? Nima u? 4-rasm. Xolani rasmi-ku. Yo'q, xola qandaysiz? Yeb qolardim. Yo, Slender qo'rqma. Bu kalit, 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 bola kalit. I. Tog'a nida qoladimi? Tog'a? Tog'a? Mana aytdi, unday qaramay tog'a menga. Bo'pti tog'a, yaxshi o'tiring. Tog'am qarashini aytadi. Eshik nima bo'ldi? Ha, ochildi. I, xolam. Uy, yaramas. Eshak xolamni qo'rqitib yubordi. Xola nimaga o'ndirib o'tiruvdi? Ha, ikkita kalit topdik. Yaxshi bola, yaxshi. Srochniy uni tepaga chiqib kelamiz. Bu yerda nima bor ekan? Bu yerda shaptal ham yo'q. Tez-tez ochib, tez-tez chiqib ketishiga bo'ldi bu yerdan. Ye, kalit, 3-kalit, yaxshi. Nima edi bu? Silindrami? Xolamidi? Bu yerda hech nima yo'q. Bitta kalit ishlatib yubordik. Bu yerda hech nima yo'q ekan. Bu yerda nima bor ekan? Ha, mana bu yerda shkafni ochib ko'raylikchi. Ha, mana 5-6-rasm. Ye. Yaramas, eshak. Eshak deyman, eshak. Men o'tib ketdi tepaga. 6 ta rasm bo'ldi, ya'ni 2 ta rasm qolyapti. 7-8 ta. Yana 2 ta rasm qayerdan topamiz desalaring bolalar. Ha, bitta rasm mana bu yerda bo'lsa kerak. Yeb, Slenderning yoshligimi nima bu? Yippangdi. Ha, mana bitta rasm bu yerda ekan. Ha, bitta kalit bu yerda bor ekan. Yana bitta kalit topish kerak bo'ldi. Ikki ana rasm topish kerak. Keyin chiqib ketamiz. Lekin ikkinchi eshik qayerdan topsak ekan, bola, lekin bu qanday eshik? Ha, bitta eshik ochildi-ku. Hech nimasi yo'q-ku bu yerda, bolalar. O, rasmlarni kim chizgan? Oyoq bilan chizganmi, qo'l bilan chizganmi ekan buni? Nima rasmi ekan? Nima bu? Nima bo'lyapti bu yerda? Tushunmadim bu. Daraxtmi nima bu? Daraxtga o'xshayapti lekin. Buchi. Ha, men Slendra borku yoshlikda chizgan rasmlar bo'lsa kerak. Ya, adashmasam, yo'q, opalaringni. Slendra, maraz, malg'aq. Chang, is dedim, is deyman. Chang, is. Pidaras. Heyla bitta rasm. Sal teparoq olib qo'ysang bo'lmaydi, bola to'g'ri. Yo'qolyapti. Bo'ldi, sekingina surib yuborishga berdim borku. Daryo toshqin suvlar o'chqir, o'ta olmayman yor yor. Slendra xolani uyi ochil sim-sim. Opalarim kishiga yo'qolay maraz. You have a cave ticket o'sha короче. Tushungan bo'lsang yozib yuboring tarjimasini. Men tushunmadim dediga, men tushunmadim. Yo'lda adashdimmi deyman bolalar? Ozgina adashibmiz uzrasizlar. Biz bu yoqqa ketishimiz kerak edi, biz bu yoqqa ketishimiz kerak edi. Vashar. Uf, Slendra qayerdan keldi hozir? Osmondan tushdimi nima? Necha osmondan tushdi-yu. Basharada yomon yuzdan chiqib, basharadan chiqib qoldi borku. Ha, bu yoqqa burilar ekanmiz, ana. Bu yoqqa burilamiz. Bu yoqda xolam o'tiribdi. Yo'q, hech nima yo'q. Bolalar, meni bitta niyatim bor. Bir oy ichida Slendraning barcha qismlarini o'ynab tugatishga niyatim bor. Slendra hozir biz 7 ta qismini o'ynab tugatdik. Qani eshikni ochdik. Kuch. Podval kalitni ochildi deyapti, menimcha. Bu yerda nima bor? Hech nima yo'q bu yerda. Yo'q, hech nima yo'q ekan. Bum bum. Ye, yo'qolay, maraz, chong. Agar videom sizga yoqsa, videoga like bosishni unutmang bolalar. Iltimos qilaman sizlardan. Videoga like bosib ketinglar, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirish esdan chiqmasin. Ye? Nima edi u? Yo'q, opalaringni. Billahi odam qo'rqitib yubordi, karang, garang. Yo'qolay, malg'oq. Yerda nima bor? Berishda yo'q. Yo'qolay, biling. Uzr bola, uzr, uzr, asli kechirasizlar meni. Mol haqli odam qo'rqyapti-da. Tez-tez, tez-tez tugatish kerak bolalar, tez-tez. Zip, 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 zip. Shaqa boraylikchi, biz qayoqqa, bu yoqqami, bu yoqqami, bu yoqqa. Birinchi bu yoqqa boramiz. Cho'ta qorong'ulik tugamayapti. A, yo'qol, kesh, kesh. Yaramas. Berishdimi? Yo'q. Mana. Mana shu eshik bo'lsa kerak. Ha, mana shu eshik ekan. Ochilay. Turqqa basharing seni. Bir nima bor ekan? Nima bor ekan? Ha, sandiq, sandiqni ochib ko'ringchi. Sandiqda nima bor? Nima bu? Kalla suyaklarmi? 3 ta kalla suyak. Buni o'rta xatmi? Nima bu? Silindra, silindra, keyin xola, tog'a. Tovush nima degani? Tovush. Ya apalarning nimalar bo'ldi? Calculation you must manage in find the answer the mistress of cylinder. Barcha tushunmadim. Короче, menimcha o'yin shu yerda yakunlansa kerak, bolalar. Agar videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, videoga like bosish esdan chiqmasin. Обязательно videoga like, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirish esdan chiqmasin. Kanalga obuna bo'lib ketinglar, iltimos. Hammaga rahmat. Sizlar bilan O'zplay kanali bo'ldi.